Kelajakka qadam. Bu oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilarining ulkan parvozlari yo'lida qanot bo'luvchi loyiha. Davlatimiz rahbarining farmoni asosida ishga tushgan ushbu tizim hozircha tajriba asosida Andijonda start oldi. Lekin shunga qaramay qisqa fursat ichida ko'plab yoshlarni atrofida to'pladi. O'z biznes g'oyasiga ega bitiruvchilar orzularini reallikka ko'chiradigan tashabbusga katta qiziqish bildirmoqda. Shu kunga qadar markazga Andijon davlat universitetidan 46 nafar talaba o'zini biznes loyihalarini taqdim etdi va 15 nafar talabani biznes loyihalari qo'llab-quvvatlanib, kredit mablag'lari ajratilyapti. Bir nafar talabaga esa 50 million so'mdagi kredit mablag'lari ajratildi. O'g'loy Qodirova ham kelajakka qadam loyihasi taqdim etayotgan imkoniyatlardan birinchilar qatorida foydalandi. U anchadan beri turli fanlar bo'yicha abituriyentlarni tayyorlash hamda chet tillarini o'rgatish bo'yicha o'quv markazi ochishni niyat qilardi. Lekin moliyaviy masalalar to'sqinlik qilayotgandi. Bugun esa barchasi bir deganda hal bo'ldi. Hozirgi paytda kreditlar juda ham ko'p, lekin aynan bu kreditni biz talabalarga, bitiruvchi talabalarga berayotgan imkoniyatlari juda ham ko'p. Avvalambor bu kredit muddati uzoqligi, 7 yil muddatga hamda 2 yil imtiyozli davr bilan berilishi, foiz stavkasini maksimal darajada pasayganligi juda ham bizga katta yordam beradi. Loyiha yanada quloch yoygach, yildan yilga yosh tadbirkorlar o'z startapiga ega yoshlar soni ortaveradi.